Musofirchilikda bir kunim eson-omon o'tganiga Xudoga shukr. Ishlarimni tugatib, uyga ham qaytyapman. Xonadoshlarim uyda shekilli, chiroq yoniq. Havo juda ham sovuq bo'lsa ham, lekin qandaydir atrof juda ham chiroyli. Hozir uyga kirsam, xonadoshlarim telefonda uydagilar bilan gaplashayotgan bo'ladi. Keyin shu joyda o'tirib, ozgina havo olib, keyin kirib ketaman. Bir kun kelib, menda hammasi yaxshi bo'lishiga ishonaman. Shu ko'rsatayotgan kunlaringga ham Alloh o'zingga shukr. Baksiz güzel, gözüde yosh, haqsiz güzel. Shu taqdirning saroyida, taqsiz güzel, taqsiz güzel, taqsiz güzel, taqsiz güzel. Sokin kuzdek to'kilasan, o'zing sezmay kinasan, birovlarga kelasan. Baksiz güzel, baksiz güzel.